Xo'p, akalar, qora toy xohlovchilarga qop-qora kishnab turgan bayerlardan ko'rsataman bugun. Bitta like bosib qo'yasizlar. Xo'p. Ishlab chiqarilgan yili 2021 yil qora American Kefara qo'yilgan. 21. Late qo'yilmagan shu momo. American Kefara late qo'yilmagan. O'zi sariq radnoyda. Aha. Optera ham qo'yilgan. Menimcha ham kerak emas late, yana ham bilmadim. Avtomashina kraskasi. Kraskasi bor, kraskasi go'shtga oladilar. Bemalol ustalari beraveramiz, go'shtga oladilar. Qora luklari ishlaydi, luklari bor. Luki bor, ABS-i bor varianti, avtomat korobka. Korobka avtomat. Yurgani qancha deding? Yurgani 1 kurug aka. 1 kurug bo'ldi, ha? 1 kurugdan ham o'tganmiz kerak mana hozir. Ko'ramiz. 101000 yurdi. 101000 ravna. Ravna, 101280. Qora mashina shunisi yomonda. Faqat yuvish kerak. Hozir ertalab tong sahardan yuvib keldik. Qo'lidan latta tushmaydi. Mana bunday ushlagan paytda kuydiradi. Keyin akalar, bu juda ham uzun balon ekan. Nechta alik balon deylasizlar? Kommentariyada yozib ketinglar. Kommentariyada albatta. Uzun balon ekan. Nechta alik deylasizlar? Kommentariyada yozinglar albatta. Shu kamaz uchun. O, zapaskalar ko'rsak. O, mana zapaskalar yo'q, taylari yaxshi, butun qo'llar turibdi, taylarni ko'rolinglar. Qo'shib berasanmi zapaskani? Zapaskani qo'shib berolmaymiz lekin. Ya. Agar pulga kelishsak, uni ham qo'shib beramiz. Ya, hech qanday, zavoddan olsa ham zapaska balans qilish. Zapaska beraman. Zapaska qo'shib beramiz, tamam, u muammo emas. Zapaskani ham qo'shib beraman, faqat himoyamiz kanaldan kelish. Maraka. Bo'ldi. Pulni qancha deb? Puli. Optra stop bilan qo'yilgan ekan. Pulini 160000 qilib beramiz. 160000 qilib beramiz. Yana 1-2 sumka tiygan joyi bo'lib chiroyli qilib avtokreditga ham chiqarib beramiz. Xohlagan banklardan avtokreditga chiqadi. Bemalol kursalarimiz mavjudcha qop qora kraskalarni ustalarini ko'rsatib olasizlar. Bo'ldi, hay. Telefon nomer qoldiraylik. Telefon nomer 90087 0044. Mana bu optra fara. Gaplashamiz. Bitta safar akalar, Cobalt so'raganlarga tayyorgina variant. Metan betan umuman xarajat qilmaysizlar. Shunda qop minib oladigan joyi. Euro 4 metan, chefol polik hamma joyi. Chotki, probega 18000 km, kraska absolyutni toza. Yiliga, xo'p, 23-24 ha? 23 noyabr. 18277 km. Chexol polik oyoq tagida mana kardinaldan polik qo'yilgan. Rangi sam kinda blue. Yaxshigina yarashadi, lekin Cobalt-ga ham nima deysizlar, ha? 23 noyabr kelgan ekan. Xo'p, narxi 145 dedingizmi, brat? Ha, rangi qanaqa deylasa, kommentariyada yozinglar. 145 million kelishamiz. Yo'q. Savdo qancha qildingiz? Aka, bozor. Oxiri 144 qilib beramiz. 1 million so'm o'tasin. Tirishchilikka xayr barakasi yetib beramiz. Yana ko'proq o'ting, bir 5-10 million o'ting. Yo'q. Foyda qilmagan qilsin dedik, aka. Foyda qilmaganmiz, yetmaganda ziyon ham qilmaylik. Ye, ana. Hay, telefon nomer qoldiring, kelishib olamiz. Nomeringiz? 88 88 223 223 2710. 2710. Assalomu alaykum, aka. Bo'lmasa charchamasdan. Charchamaysizmi? Nomer aka, tirish qilmaysiz. 88. Chiqdi aka. Chiqdi. Chiqding faqat mana Nexia'lar 23 dollar chiqardi. Damas. Yo'q, matematikada. Aynan shundan keyin cha. Yaxshi. 6 ta qilyapman. Ko'rib, ha, ko'rib turib qasiyan. Fikr yozaman. Rahmat. Sarsaman ko'rib, sarsaman. Mayli. Gentra so'raganlariga vishnoviy rangida, ya'ni jigar qizil avtomobil holati bilan tanishamiz. 2016 yilda ishlab chiqarilgan Vipusk. Xo'p, qolgan holatlari hamda balonlari ham idealniy darajada, sostenada turibdi.
Metan balonlari. Qaysini aka? Xo'p bo'ladi. Holatini ko'rishingiz mumkin. 3-paketiga metan gaz balon qo'yilgan. Oslitil va lanjon holatlarini ham o'zingiz ko'rib bahosini aytib ketaverasiz akalar, shunchaki. Bu ekstra variant, ha? Euro 2. 166 000 km probegda salon sostenasi akalar. Xo'p, Malibu rechak qo'yilgan, salon chexollari absolyutni idealni darajada turibdi hamda nima deydi, lidon ham qilingan. Bir so'z bilan aytganda avtomobil bes kamchilikdek ko'rinyapti. Xo'p, bitta mana shu joyda men ko'rgan kamchiligim bor. Shumayzasida qilinmagan. Tashqi ko'rinishi umuman sostenasi. Akalar, qancha so'rayapsizlar narxini? Deb turgandek 95 oxirimizga beramiz. 95 oxiri. Ketish joyi. Ketishi bo'ladigan joy. Taqallar. 90 lar ham gapirsak bo'lam, naq pul. Yo'q, yo'q, yo'q. Shtir sanagan. 90 millionga endi bunaqa sassani jentira bermaydi. Ha, aka bizni kanaldan telefon qilsin, bitta odam chiroyli mashinada o'lib qolsin. Siz pulidan baraka toping. Telefon qilsin, gaplashamiz. Ayting nomingizni. 91 91 lik 414 414 96 96 29 29. 2020 yilda Xo'p, azizlar, navbatimizda bizni kutib turibdi Gentor avtomobili. Sizlar ham ishqiboz bo'lib turganmisiz, aynan o'shanaqa variantida. Hozir bitta sostena bilan tanishtiraman. Elegant Plus variantida luklik, hamma joyi radmoy holatida. Metanlar adashmasdan bo'lishi kerak, balonlari ham to'rttasi bir xil sostena turtdagilar. Xo'p, ichki salonda hozirga kirmasdan oldin ko'rishni boshladim. Qana qayda qoldi? Benzinda hali hech qayerga gaz o'rnamagan sostenasi tiniq turibdi. Qumqo balon qo'yilgan. Shumayzasi bo'lmagan ichki salon qismlari yuklar yo'qismi Rahmon raqi. La arabcha qo'shiqlar. Oh, maza. 67336 km yurgan holatda akalar, video registrator hamda antirador qurilmalari ham tekinga tushadi sizga. Qo'shib beriladi akan, xudo xolasa. Ichki salonni ko'rdik. Zapaska baroni tushmagan. Zapaskasi tushmagan. Benzinda yurgan mashina. Aka, rasxod qancha qilyapti? 8 lir. 100ga 8 lirda aralashgan. Shaharichi umuman aralashtirib bo'lsa 8 lir. Javobni kiramiz. Xo'p, akajon, qancha deyapsiz narxini? 150 deyapsiz kam. 150 bilan aytilishi kam bor qilib berasiz. Aka, narxi bilan kesinish birga berasiz. 140 pas kelishamizmi? Yo'q, 140 bo'lsa beramiz, oxirida. 140 ta o'ziga ham aka barakan urilik shtiriga. Yo'q. Keng, uring. Yo'q. Uring aka, uring aka, qo'lni qaytarmang. Yo'q, men juda olmaymiz shunaqa. Ha, nimaga? 140 bo'lsa beramiz. Yana kelishalik aka. Yo'q, yo'q. Qiynalib qolmang. Voy aka, Qarapaxta o'qigan paytimda aytadiki, "Abtan seni savdo qilsangiz, qiynalma, qiynalma" dedi. Xo'p, telefon nomer aka. 97. 97 lik 323. 323. 95-35 gaplashamiz. Aytilishi bo'yicha kraskasi toza deyilayotgan avtomobil haqiqatdan da o'shanday bo'lishi kerak, lekin men ko'rayotgan buferlarimizda bitta-ikkitagina rextovka qilingan joylari bor. Atak sostena mana shunday holatda, shundoqqina bitta ko'rinadigan joyi. 2019 ishlab chiqarilgan, kraskasi chokko rangda. Chiqqan vaqtida rosa trendda edi bu ranglar. Oldingi videolarimdan kuzatgan insonlar bilishadi. Xo'p, 4-chi paketga metan gaz qo'yilgan ekan. Balon qismlarini ko'rsak, yaxshi, sostenada turibdi, mizigar pulti bor. Shuma izolyatsiya qilinmagan, bittagina mana shu yerda ham qachon bor ekan. Atigi 51 000 km. Probeglari halol, ha, tog'a? Halol, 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 halol. O'ziniki, kraskasi toza. 100%, ha? Tekshirtirib olasan. Shukrlar ham qipti chiziqlar bor ekan. Shukrlar kraska yo'q mana. Chiziq rextovkalar bor-da endi bitta ikkita baribir.
mana. Sasanam to'liq balonlarda xarajat yo'q, metan gaz balon qo'yilgan. Bu nomer nima qilgan bu, sir bo'lmasa? Oldiray, nomer daraxtga salib qo'ygan. Qirib ketdi. Aha. O'dar-kudari yo'q, lekin. Tushunarli. Nech pul narxi oxiri? Oxiri 120 ming. 120 ming qilib berasiz. Uzr. Kelsak bo'lar. Yo'q. Eng oxir taqilgan. 2 million so'm o'tgan. Yo'q. Himoyanos kanaldan telefon qilishadi. Au. Kelsak bo'ladimi? Qattilik qilmang, 2 million o'tgan yana. 118 bo'ldi. Maydalashib 5 demadim mana. Qarmaydi. Bo'ladimi? Ayting nomerni. 94 lik. 472. 72. 78-71. 78-71. 1300. 1300 km. Metan betan qo'ymagan. Xo'p, akalar, Cobalt baraka bo'ldi. 2023 160 million so'mga. Atiga 1372 km yurgan ekan. Chexol, polik, hamma joyi taxlangan. Xullas, bez xarajat. Bitta metani yo'q ham. Faqatgina benzinda metani yo'q ekan. 160 millionga baraka bo'ldi 2023. 2000 yurgan avtomat 2022 yil yurgani 42 ming km. Benzinda. Sof benzinda 80-90 umuman benzin tanlamaydi. Shu o'zingiz mashinalar shu tomon zo'rda akalar. Balonlari. Bizga 4 ta eshik, 4 ta eshik 42357 km. Korobka avtomat. Sedanlari Euro variantda. Mashina o'zi ham mana. Sizni podagrev o'sha joylari Euro. Bu Aziya variantda bo'lmaydi unaqa. Faqatgina Euroda. Kraskasi bormi? Kraska 100% toza. Top toza. 22. Pulni qancha so'rasizlar? Pulini 145 million qilib beraman oxiri. Himoyos kanaldan keldik desalar 145 million qilib beraman, undan past qilib bermayman. Ko'ringlar, kraskalar 100% toza. Benzinda javob beraman ustalarga, bemalol ko'rsatasizlar sizlar. 22 yil. Yana kelishamizmi? Yana kelishaveramiz. Yo, 145 oxiri deb tashab ketgan dehqon qo'li bu. Bizaga ham tashab ketilgan. Dehqon bo'l oxiri shunaylar. Avto kredit qilib beramiz, undan muammo yo'q. Shu o'shanaqa avto kreditdan bo'ladi. 145 ga avto kreditdan bo'ladi. Nomer. 90 90 087 0044. 087 0044. Yurgan qancha edi? Yurgan 42 ming. 42 ming ta. Yaxshi. Xo'p, akalar, 2018 yil ishlab chiqarilgan Gentra avtomobili. Balonlari o'rta holat. Bir yangilab olish kerak, bir 5-10 ming yurgandan keyin. Xo'p, gaz qo'yilgan, Euro 4 standartlariga javob beradigan, o'sha akkumulyatorlari ham yaxshi. Konditsioner, ABS, hammasi bor mashinalarni. Diskalari zavod. Mijigar, shumka, hammasi qilingan. Yurganichi? 135 ming halol yurgani. Optra Fara. Metan 90 talik. Zapaskalari bor, zapaska ham yedirilib qopti. Pulich ekan. Mana 108 bo'lsa beraveramiz, avto kredit ham qilib beraman. 108. Kelishmaymizmi aka? Ha, yana 102 sum etib beraman. Qancha sunnat qilasiz? 100 barobar berasiz. Yo'q, 105 laga bersam beraveramiz. 105 laga ketaman. Hay, nomer qolini kelishamiz. 94 lik. 94 253 253 4 ta 0. 4 ta 0.